Hop, uyda orqa tarafi menga kotel qo'yiladi. Tashqi montaj bo'lib kelib turib, bu yerga kirib ketadi-da, podacha obratga. Mana shu yerda eski kotellar bor, chiqarib tashlab turib. Xudo xolasa obyektni ham bitirdik mana. Inshaalloh shoir bolalar o'ta ham chiroyli qilib montajlarda. Chiroyli qilib o'zaklanday qilib berdi. To'pli pollari ulandi, kirxadovoy bilan. Oldin unday bo'lmagan. Ikki nasos bilan ishlayapti. Tom orqali montaj ketdi. Darvozaxonasi u tarafda, shu tarafga mana tom orqali shunga 4 ta radiator qo'yildi. Kotelni hozir suvlarni to'ldirib, ko'mir soldik. Ko'mir solib, hozir mana yoqishga tayyor. Bir yoqib isitib, yoqishga tayyor qilib qo'yamiz. Xudo xolasa ko'mir chiqarish boshlaymiz. Ko'mir chiqarib olamiz-da. Mana 4 terib, bir yoqib 80 gradusga chiqarib beramiz. Xudo xolasa qishki sezonga tayyor qilib qo'yamiz inshaalloh. O'tini solib yoqib bo'ldik xudo xolasa. Birinchi yonish kerak. Hozir o'tin. Tagida ko'mir bor. Ko'mir bilash uchun hozir o'tin terib. Hozir ko'ramiz. Suvga harorati 35 gradus. 60 ga qo'ydik. Inshaalloh ishlash boshladi hozir ko'mirlarni. Osmonga yashib, montaj qilamiz. Aqlot aytaversan mana. Qosimbek shagir. Xudo xolasa chiroyli qilib xizmatlarni qilib beradi. Hop, orqa ko'rinishlari juda ham mana joy keng, qurum. Dimoxod qurumlarni tozalashga ham udobniy. Kabel montajlarimiz ham chiroyli qilib o'tdik. Hamma narsa shteykerlik, juda oson. Qo'shimcha zirimloy berilgan. Ikkita zirimloy bo'lgani yaxshi zakrit sistemalar. Ko'mir surish vaqti boshlandi. Avtomatik ishlaydi inshaalloh. Datchiklar belgi qo'yildi. Hamma narsa o'z-o'zidan o'rnida yozilgan. Suv barimiz birdan pastda. Bu yerga endi ochiq, ozginagina naves qilib qo'yadi. Bu navesda turadi, ko'mirxonasi bu tarafda bo'ldi. Bu orqa tarafiga joylashgan. Uyda oldi bu tarafda do'stlar. Mana kotelni shunday qilib tekshirib beramiz. Mana 100 gradusdan oshdi. Suvning issiqligi mana shunday kotelni avariya signalini berib, kotelni o'zi o'chirdi. Xohlasa ko'mirlar ilashdi mana. Endi qachon shu 90 gradusdan tushadi, 100 gradusdan tushadi, yana avtomatik ishlaydi. Avariya signalida asosida zakonishyapti. Xohlasa mana bo'ldi. Hamma suvlarni to'ldirib, havolarni chiqarib, kotelni ham ichga tushirib qo'ydik. Hozir yonyapti. Ko'mir surish hozir vaqt oz ekan, ko'paytirish kerak. Tagida yonib qolibdi. Xohlasa zo'r. 70 ga chiqib yoniga o'chirishyapti. Shunaqa gaplar. Butunlay kelasi aloqaga chiqib ko'rasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.